assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimizga xush kelibsiz kanalimizda mehmon bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lishni unutmang markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 6 noyabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15 so'mga pastlab bir aqsh dollari 12774 so'm tashkil etdi bundan ko'rinadiki 100 aqsh dollari bir million ikki so'mga teng bo'ldi yevro kursi esa 21 so'mga pastlab 1 yevro o'n uch ming tashkil etdi bundan ko'rinadiki 100 yevro bir million uch yuz to'qson bir ming to'rt yuz ellik bir so'mga teng bo'ldi rossiya rubl kursi esa nol butun o'n bir so'mga ko'tarilib bir rossiya rubli bir yuz o'ttiz so'mni tashkil etdi bundan ko'rinadiki ming rossiya rubli bir yuz so'mga teng bo'ldi eslatib o'tamiz har kunlik dollar yevro va rubl kurslarini kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatib borishda davom eting e'tiboringiz uchun kattakon rahmat